Sholg'omlar bozorda mashhur bo'lgan sabzavotlardir va ularning sog'liq uchun foydalari bisyordir. Shuningdek, ular yallig'lanishni kamaytiradi va hazm qilishni optimallashtiradi. Bundan tashqari, sholg'omlar metabolizmni tartibga soladi, qon aylanishini oshiradi va immunitet tizimini kuchaytiradi. Sholg'omlar shuningdek 2000 yildan ko'proq vaqt davomida inson parhezining muhim qismi sifatida tanilgan. Sholg'omlar ovqatlanish uchun juda foydali elementni qo'shish bilan faqatgina mukammal emas. Shuningdek, bu ildiz sabzavotlari tananing to'g'ri ishlashini talab qiladigan muhim miqdorda oziqalar va minerallarga ega. Sholg'om kalsiy, fosfor, kaliy, natriy va magniyga boy. Vitaminlar orasida vitamin C va folat va niasin ham mavjud. Bu sabzavotlar tolaga yuqori va kaloriyalari past bo'ladi va odatda arzon bo'lib, ularni har qanday sog'lom taomlarga qo'shishingiz mumkin. Sholg'omlarda tanamizning to'g'ri ishlashi uchun zarur bo'lgan muhim moddalar, kaliy va D to'lasi yuqori darajalari mavjud. Kaliy qon tomirlari va tomirlardagi qon bosimini kamaytirishga yordam beradigan vazifasini bajaradi. Bu esa aterosklerozning rivojlanishiga, shuningdek yurak xurujlariga va qon tomirlariga zararlanishga yo'l qo'ymasligi mumkin. Boshqa tomondan, dietali tolalar yurakdan ortiqcha xolesterinni tozalash va tanadan olib tashlash uchun juda yaxshi hisoblanadi. Aksariyat odamlar ovqat hazm qilish jarayonining juda muhim ekanini tushunadilar. Bu ichak tutilishining, ich ketishning, kramping va shishkanlikning belgilari, shuningdek, vaqti-vaqti bilan paydo bo'ladigan oshqozon-ichak muammolarini davolashda yordam beradi. Shunday qilib, sholg'omlarda mavjud bo'lgan tolalar naychalarni yig'ib, ichakni rag'batlantirib, tez o'tishga yordam berishi mumkin. Sholg'omlarda topilgan temirning asosiy darajasi past qon hujayralari soni yoki kam qonlikdan aziyat chekayotgan insonlar uchun faol darajalarni yuzaga keltiradi. Tananing tanadagi organ tizimlarini oksidlanishi, ta'mirlanishi va ishlatish uchun zarur bo'lgan qon shakllanishi uchun temir hosil bo'lishi kerak. Shuning uchun ko'proq temir tananing har bir tomoniga qonni yaxshi aylanishini zamin yaratadi. Vitamin C va askorbin kislotasi sholg'omlarda katta miqdorda mavjud bo'lib, immunitet tizimimiz uchun juda muhim ahamiyatga ega. Vitamin C oq qon hujayralari va antikorlarni ishlab chiqarishni stimulyatorlaydi. Shuningdek, antioksidant va saraton kasalligi va yurak kasalliklari kabi surunkali sog'liq muammolarini kamaytiradi. Sholg'omdagi kalsiy tanamizdagi suyaklarning o'sishiga va ta'minlashga yordam berishi mumkin. Suyak mineral zichligini ko'paytirishda, ayniqsa yoshi ulg'aygan va artrit va osteoporozdan azob chekayotgan insonlar uchun zarurdir. Agar siz suyaklaringizga kuch va chidamlilikni qo'shishni istasangiz, bu kalsiyga boy ovqatlaringizni dietangizga qo'shing. C vitaminidan tashqari, sholg'omlar organizmda antioksidant sifatida faoliyat ko'rsatadigan E vitamini, manganez va beta-karotenni sezilarli darajada ta'minlaydi. Bu antioksidantlar qo'shimcha hujayra mutatsiyasini keltirib chiqarmaguncha yoki saraton tarqalishiga yo'l qo'ymasdan oldin erkin radikallarni izlaydilar va zararsizlantirishadi. Sholg'omlarda foydali omega 3 yog' kislotalari va K vitamini bilan to'ldirilgan. Bu agar sizning yallig'lanish sharoitlaridan aziyat chekadigan bo'lsa foydalidir. Sholg'om yog'lar yallig'lanishini kamaytirishi, xolesterin miqdorini muvozanatlashi va umumiy salomatlikni yaxshilashi mumkin. B vitamin oilasi ko'pincha e'tibordan chetda qoladi. Ammo ularsiz bizning gormonal va fermentli jarayonlarni nazorat qilish juda qiyin bo'ladi va bizning barcha tanadagi vazifamiz buziladi. Bizning organ sistemamizning to'g'ri ishlashini va bizning gormon darajamiz barqarorligini ta'minlash uchun organizmga B vitaminining sog'lom dozasini yetkazish zarur. Sholg'om esa buning ajoyib yo'lidir. Sholg'omlar yil davomida mavjud, lekin ular asosan sovuq ob-havo sharoitlarida o'sishga intiladi. Shunday qilib, bahorda ularning sifatlisini topishimiz mumkin. Sholg'omlarni xom va pishirilgan turli xil usullar bilan tanovul qilish mumkin. Ularning kattaligiga va tanlangan pishirish texnikasiga bog'liq ravishda kesilgan, qovurilgan yoki to'liq qaynatilgan bo'lishi mumkin. Ular pishirish, qaynatish yoki bug'lash kabi turli xil usullar bilan ham tayyorlanishi mumkin. 2015 yilda eng ko'p sabzi va sholg'om ishlab chiqaradigan mamlakat Xitoy 17866 ming tonnani ishlab chiqardi. Bu global ishlab chiqarishning 45%ni tashkil etadi. Dunyodagi ikkinchi yirik ishlab chiqaruvchi O'zbekiston 1897 ming tonna ko'rsatkichlardan yuqori bo'ldi. Ushbu reytingda 3-chi o'rinda esa Rossiya 4% ulush bilan egalladi. Keyingi o'rinlarda Rossiya, AQSh, Ukraina va Polsha davlatlari turadi.